Endi Amerikadagi ichki masalalarga o'tsak. Barak Obama sog'liqni saqlash tizimini tubdan o'zgartirmoqchi. Ammo qariyb 900 milliard dollarga teng islohot dasturidan respublikachilarning tabi xira. Kongressda ko'pchilikni tashkil etgan demokratlar esa qonun loyihasini ovozga qo'yishga tayyor. Vashingtondagi siyosiy manzara bayoni bilan Shohrux Hamro. President of the United States. Barak Obama Kongress va shu tariqa Amerika xalqiga murojaat qilib, bu jamiyatdagi eng munozarali mavzu tibbiy islohot dasturini quvvatlashga chaqirdi. Uni kechiktirib bo'lmaydi, deydi u. I understand how difficult this healthcare debate has been. Qo'lni qovushtirib o'tirish ko'pchilikka ma'qul ekanini tushunaman. Islohotni kelasi yilga, kelasi saylovga, kelasi muddatga qoldiraylik deyishmoqda. Lekin zamon talabi boshqa. Bir eslang, qanday orzu umidlar bilan yangi ma'muriyatni sayladingiz? Kelajakdan qo'rqib yashab bo'lmaydi. Muammoga tik boqaylik, deydi prezident Obama. We came here to shape it. I still believe we can act even when it's hard. AQSh rahbari shu tariqa islohot mavzusini dangal o'rtaga tashladi. Uning so'zlari ijobiy qarshi olindi, deydi tahlilchi Norman Ornstein. Obamaning dasturi bizga qanday ta'sir qilar ekan deb ikkilanayotgan saylovchilar ko'p. Birinchi navbatda ularni o'z tomoniga og'dirish kerak. Obamaning nutqi demokratlarga yangi kuch bag'ishladi. Partiya safini birlashtirishga, yagona maqsad sari yo'naltirishga xizmat qildi. Obama va uning kongressdagi tarafdorlari Amerikada barcha boymi yoki kambag'al tibbiy sug'urta bilan ta'minlansin, deydi. Yana bir vazifa bu sohaning yildan-yilga oshib borayotgan xarajatlarini kamaytirish. Ammo tashabbusga qarshilik kuchli. Saylovchilar bilan uchrashib, islohot mazmunini tushuntirishga harakat qilgan kongress a'zolari to'polon va qiychuvdan hang-mang bo'lib qolgan. Islohotga qarshi konservativ guruhlar Vashingtonda namoyish qilmoqda. Respublikachilar nazarida sog'liqni saqlash tizimini o'zgartirish qimmatga tushishi aniq. Hukumat bu ishga aralashmasin. Sug'urta bozori bu xususiy sektor, u o'zini o'zi boshqaradi. Hukumat bu sohani egallab olmoqchi, deydi muxolifat. Amerikaliklar g'azabda. Sog'liqni saqlashdik, hayot mamot masalasida hukumatga ishonib bo'larkanmi? Muhimi, hamma qo'rqib qolgan. Bu ketishda Amerika qanday davlat bo'lib qolarkin deb. Kuchli qarshilikka qaramasdan demokratlar islohot rejasida qat'iy. Gordon Duval Colorado shtatida yashaydi. This is our government. Hukumat o'zimiz axir. Hokimiyat xalqniki, xalq tomonidan, xalq uchun yaratilgan va faqat bizga xizmat qiladi. Demak, hukumat yolg'onga botgan deganda o'zimizni nazarda tutyapmiz. Sog'liqni saqlash masalasi Amerika siyosatini ostin-ustun qilib yuboryapti. Obama defined health reform. Sog'liqni saqlash islohoti iqtisodiyotdan so'ng ikkinchi o'rindagi eng dolzarb masala. Kongressda ko'pchilik o'ringa ega demokratlarga katta umidlar bog'langan. Ular buni uddalay olmasa, Demokratik partiya qattiq zarba yeyishi tayin. And the victims are going to be his own Democrats in Congress. Mutaxassislar fikricha qonun loyihasi yil oxirigacha bir yoqlik bo'ladi. Jim Malone, Shohrux Hamro, Amerika ovozi televideniyasi. Qo'shma Shtatlarda aholining 65% tibbiy sug'urta bilan yashaydi. Sug'urtaning o'rtacha yillik bahosi talabga qarab 2-3 ming dollarni tashkil etishi mumkin. Bu bilan odamning shifokor ko'rigidan bepul o'tishi va zarur muolajalar olishi kafolatlanadi. Muammo shuki, sug'urta kompaniyalari ko'p hollarda turli bahonalar bilan zarur davolar uchun to'lashdan bosh tortadi. Nasiba Tohir Amerika jamiyatini azaldan qiynab kelayotgan bu masala haqida hikoya qiladi. That's why he thinks he's... 2 yoshli Aaron Williams shumlikda akasidan hech qolishmaydi. Uni ko'rib bo'lakay yaqinda kasaldan turgan demaydi odam. O'tgan yili Aaronning yuragi operatsiya qilingan. Kasali juda og'ir edi o'g'limning. Zudlik bilan davolash kerak, bo'lmasa oqibati yomon bo'ladi deyishdi. Qo'rqib ketdik. Aaronning onasi Jarin Williams o'tgan yili hech esdan chiqarmaydi. Farzandi shamollab qolgach, uni kasalxonaga olib bordi. Kasallik og'irlashib bordi. Ustiga ustak sug'urta kompaniyasi xarajatni qoplashni istamadi. Well, the hospital that we went to. Kasalxonaga birinchi borganimizda sug'urta bilan muammo bo'lmadi. Ammo har xil shifokorga uchrashga to'g'ri keldi. Har birining talabi turlicha. Uni buni to'la degan o'nlab qog'ozlar kela boshladi.
Доктор bolaning kasalini aniqlab, unga dori yozib bergach, ahvol yana ham chigallashdi. Vrach dori nimaga kerakligini, qancha dozada ishlatishni aniq qilib yozib berdi, lekin sug'urta kompaniyasi xarajatni qoplamoqchi emas edi. Sug'urtachi o'zini u yoqqa bu yoqqa tashlayvergach, Charmning oilasi har oy doriga $600 to'lashga majbur bo'ldi. Vaholanki ular yiliga shifokor ko'rigi uchun shundoq ham $5000 to'lar edi. Armga o'xshab sug'urta kompaniyalari bilan tortishib yurgan, haqini talab qilishga urinayotgan bemorlar juda ko'p. Doktor Дэвид Волси Майамидаги Джексон Мемориал Касалхонасида ишлайди. Бунақа ҳолатлар билан кунда юзлашамиз, деди у. Ишим ўзимга ёқади. Касалхона жуда замонавий, энг сонги анжомлар билан жиҳозланган. Беморни даволашга керакли ҳамма шароит муҳайё. Афсуски ҳар куни у ёки бу одам билан гаплашиб, рад жавоби беришга, нима учунлигини қайта-қайта тушунтиришга мажбурман. Ақш соғлықны сақлаш тізімін ислах қылыш тарафдарлар назарыда, тибиотта одам саламатлиги емас, пул халқилувчи факторга айланиб қолган. Одамлар тибби хизматдан тең фойдалана олиши, суғурта компаниялари масъулиятни бўйнига олиши керак, дейди улар. Холбуки ҳозир, деди доктор Волси, одамлар саламатлиги емас, тежамкорлик ҳақида кўпроқ қайғуради. Беморнинг хаёлига биринчи келадиган масала харажат бўлмаслиги керак. Sog'liqni saqlash tizimi isloq qilinsa, tibbiy xizmatdan foydalanish imkoniyatlari yaxshilanishiga ba'zilar ishonmaydi. Lekin hozirgi tartibdan mamnun odamlar ham talaygina. Ularning qimmatroq sug'urta olishga qurbi yetadi. Hozir hammasini erimning ishxonasi to'laydi, bizga shunisi ma'qul. Armning onasi nihoyat jamoatchilikka arz qilgach, sug'urta kompaniyasi xarajatni qoplashga rozi bo'lgan. Hozir bolakay dori ichmaydi, ammo oldinda nima bo'lishi qorong'u. Avvalgi tibbiy ko'riklardan to'planib qolgan qarzlarimiz bor hali. Ularni to'lash kerak. Odam o'ylab tashvishga tushib ketadi. Tibbiy sug'urtamiz bor, ammo kompaniya xarajatlarni qoplamayapti. Brian Wagner, Nasiba Tohir, Washington. Dasturimiz davom etadi. Amerikada shifokorlarning xili ko'p. Biror joyingiz og'risa, organizmning aynan o'sha qismini davolaydigan tabibga borish maslahat beriladi. Umumiy doktorlar juda kam. Bu esa AQShda katta va murakkab jamiyatda o'ziga xos muammolar tug'diradi. Tabiblik insonparvarlik deb yashayotgan bir mutaxassis bilan tanishing. Дэвид Эллингтон AQShda kamyob shifokorlardan. Bu mamlakatda doktorlar tor ixtisosi bilan tanilgan ekan, unga o'xshagan oddiy vrachlarning non topishi qiyin. Lekin salomatlik haqida o'ylaganda butun organizm hisobga olinishi kerak. Дэвид Эллингтон odamlarni sog'lom yashashga o'rgatish kerak deb bong urib keladi. Hammaga birdek qarayman. Qarimi, yoshmi, sihatini o'ylashi, shifokor oldiga borganida to'g'ri maslahatlar, zarur muolaja va ko'mak ola bilish kerak. Uning huzuriga kelayotganlar ham shu fikrdan. 5 xil dori emas, bir vrachga ko'rinib davolansam, deydi mana bu bemor. Дэвид Эллингтон kabi shifokorlar Amerikada kundan-kunga kamayib bormoqda. Tibbiyot oliygohlari talabalarni maxsus bir yo'nalish tanlashga undaydi. Bu kabi yondashuv yoshlarga ham ma'qul. Chunki onkolog, dermatolog yoki kardiolog bo'lsangiz, ko'proq pul topasiz. Meditsina universitetlarida o'qish juda qimmat va yoshlarni tushunish mumkin. Tibbiy ta'lim umumiy hisobda $400,000 tushadi. Дэвид Эллингтон faoliyatini AQSh armiyasida boshlagan, Germaniyada bir necha yil ishlagan. Shifokorlik xalqqa xizmat, deydi u. Xususiy klinikada topgan pulini o'zi ochgan xayriya markaziga sarflaydi. Bepul muolaja taklif etuvchi muassasa. Дэвид Эллингтон fikricha AQShda sog'liqni saqlash tizimi qog'ozbozlikka asoslangan va u hammaga birdek xizmat qilmaydi. Bu sohani isloq qilib, tibbiy xizmat ko'rsatish tartibini osonlashtirish kerak. Odamlarni sog'lom yashashga undaydigan dasturlar bilan chiqish kerak. Toki odamlar kamroq kasal bo'lsin, shifoxonada ko'p yotmasin, operatsiyalar kamaysin. Hukumat o'zgarish qilmoqchi, muammoga uni yaxshilab tushuntirsin. Dasturga oydinlik kiritib, savollarga javob bersin, deydi shifokor. Gapim bitta. Boylik ketidan qo'ygan shifokor shifokor emas. Chunki tabiblik zaminida nochorlarga qarash yotadi.